aytishicha, ota-onalarimizni har bir qilgan duolari, qilgan tilaklari, istaklarini farishtalarimiz hech ikkilanmay, shak shubhasiz Allohning oldiga, Allohning uyiga eltib borarmish. Qani ota-onalarimiz, hojonajonlarimiz kelinglar. Ilohimgina tamoman ham sizlar kabi qo'shaloq farzandga ona, qo'shaloq nabira-yu ivaraga buvi bo'lsinlar. Qani kelamiz davramizga. Qishni ham rizqi bilan yaratgan Allohdan kelgan turadigan zot bu bizning ota-onalarimizdir. Shularning duosi bilan kechani boshlasak, kechamiz fayzli bo'ladi, barokatli va go'zal bo'ladi. Qani duogo'ylarimiz kelinglar. Hammanglar Malikajonimning xonadoniga xush kelibsizlar. Kelganingiz uchun juda katta rahmat. Qo'ya qadrimingizga nur didat. Alloh shularni qo'sha qarisin, ilohimdagina. Mana bu qizimizni ham, Tamanajonni ham Alloh o'zi borgan joydan qo'llab-quvvatlasin. Baxtli, taxtli, umrli, rizqli, o'g'illi, qizli bo'lib, hamisha sog' salomat yursin. Shularning jumlasida mana shu yori do'stlarimiz ham, eli xalqimiz ham hammasi tinch bo'lsin, sog' bo'lsin. Nimaki yaxshi niyatlaringiz bo'lsa, hammanglar niyatlaringizga yetinglar. Mani balalarim ham baxtli bo'lib, niyatlariga yetib yursinlar. Borgan joydan xizmat qilsin, Dilnoza bilan baxtlilarga. Ota-onasiga rahmat keltirsin. Rahmat qizim, baxtingni bersin. Hammangizga rahmat. Sizlarga ham Allohning dargohiga borib ziyorat qilish, Allohim o'zi chaqirib, nasibini o'zi aylab, hammanglar hoji bobo, hoji ona bo'lib, bala chaqinagacha hoji bobo, hoji ona bo'lib yuringlar. Allohim qo'llasin, quvvatlasin ilohimdagina. Rahmat. Men ham shu yaxshi tilaklarga qo'shilgan holda jiyanim Tamannaxonga shu bugundan boshlab umr yo'ldoshi Behruzbekka chin qalbimdan baxt, saodat tilayman. Kelajakda nima niyating bo'lsa yetgan. Sog' salomat bo'linglar, baxtli bo'linglar. Assalomu alaykum. Mana shu xonadonga kelgan aziz mehmonlar. Ukajonimiz Yevadjonga mana to'ylarda Tamannajonimni qo'shgani bilan qo'sha qolsin, baxtli, saodatli bo'lsin, yaxshi niyatlarning hammasini tilab qolaman, o'g'illi, qizli bo'lsin. O'tganlarimizning ruhlari ham shod bo'lsin, qo'llab-quvvatlab tursinlar. Biz bo'lgan joylarga Allohim shularni nasib aylasin, ilohimgina. Mana shu yerga kelganlarga hammangizga xush kelibsizlar deyman. Rahmat. Noz ne'matlarga olishib o'tiringlar, olib. Rahmat. Assalomu alaykum. Mana shu xonadonga kelgan mehmonlar, hammanglar xush kelibsizlar. Kelganingiz uchun rahmat. Mana shu qizimiz Tamannaxon, senga baxt tilayman, uzoq umr tilayman. Shu borgan joyingga kelin emas, qiz bo'lib xizmat qilib, ota-onaning yuzini yorug' qilib yurishingga tilakdoshman. Baxtli bo'linglar qizim. Salomat bo'ling, jonim qizim, shirin qizim. Bugun to'ying yor-yor aytdilar. Hammasinga pok tilakdilar. Bir so'z aytsam tasdiqlar dillar. Bizga rahmat olib kelib olam. Keng hovlimdan, yuragimni tub-tubidan ketyapsan asta. O'zga hovli senga sarmasta, desang otam, desang onam bo'lmasin xasta. Bizga rahmat olib kelib olam degan ota-onalarga to'ylar muborak bo'lsin. Kuyov o'g'illar muborak bo'lsin. Ko'zingizni olib qochmang jonim otam, jonim onam. Aylanayin yig'layotgan ko'zingizdan. Ko'z yoshlaringiz sel misoli oqayotgan otajonim, onajonim, rozimisiz? Tamannodek qizingizdan deydilar, erkatoy qizingiz, shirintoy qizingiz, to'ylar muborak bo'lsin. Marhamat. Assalomu alaykum. Mana shu bizni xonadonga kelgan aziz mehmonlar, kelganing uchun hammangizga rahmat. Mana shu bolalarimiz baxtli bo'lsin, o'sha qolsin. Assalomu alaykum. Mana shu xonadonimizga kelgan aziz mehmonlar, hammanglarni xush kelibsizlar deyman. Bolalarimga ham baxt tilayman. Dunyoda nimaiki yaxshi niyat bo'lsa, barini shularga tilayman. Xush kelibsizlar, olinglar, yeb, ichib, o'ynab, kulib ketinglar. Xush kelibsizlar. Salomat bo'linglar. Farzandlaringlarni rohatda ko'rib, rohatlanib yashash sizga ota-onalarga nasib aylasin. Azar to'yimni to'rida otam o'ynasin, otamning yonida onam o'ynasin deb davramizni badiiy maydoniga ustoz san'atkorimiz Jasurbekni qo'shiqlariga barcha ota-onalarimizni marhabo deymiz. Marhamat. Ko'rsinlar, marhamat qo'shiqlarimiz sizlar uchun.
dunyoda yigilmas boshim. Bugun ko'zlarimdan sevinchli yoshim. To'yimni to'rida otam o'ynasin, otamni yonida onam o'ynasin. Yozuvim iti bizlarni boqqan, toza suv ichirgan halolni topgan. Shunday shod ko'rmoqqa yuragim oqqan. To'yimni to'rida otam o'ynasin, otamni yonida onam. Bu kunlarga yetgan yetmaganlar bor, bir umr armonim bitmaganlar bor. Bu so'zlarni aytgan aytmaganlar bor. To'yimni to'rida otam o'ynasin, otamni yonida onam o'ynasin. Xudoyim o'tkisin, ayroq qo'ymasin, qo'sha qarishsin, o'ynab qo'ymasin. Bugun o'ynamasa qachon o'ynasin?